Assalomu alaykum. Inshaalloh bizda dastlabki jarayonlari taxta skameykamizda mijozimiz xonadonlariga yetkazib berish jarayonlari. Bizda temir belanchaklarimiz bor, uzunligi 1 metr, bolt geyka yig'iladigan bo'ladi. Bularning narxlari 600 mingdan boshlanadi. Pashshoxonasini bonusga inshaalloh qo'shib beramiz. Dastavka O'zbekiston bo'yicha bepul. Bizda deko fasolamiz oynalari eng full variantdagi kalyon oyna bo'ladi. Stol ikkitali bo'ladi, pastda va tepada. Tepaga oyna qo'yiladi. Pastdagi ham qo'shimcha bemalol narsalar qo'ysangiz bo'ladi. Narxlari 2 400 mingdan boshlanadi. 5 yillik garantiyasi bor, 2 yillik servis xizmati mutlaqo bepul. O'tiradigan stulda tagida kreslari bor. Stulga o'tirganingizda rezinalar 100% cho'kmaydi. Asosiy xuddi shu kreslar temir karkas qismlariga ham kraska sepganmiz. Yomg'irda qolib ketsa ham zanglari 100% chiqmaydi. Mahsulotlarimizga garantiya berganligimiz sababli barcha mahsulotlarimiz tabiiy nur brend asosida chiqadi. Tabiiy nur va nomerlarimiz yozib qo'yilgan. Xuddi shu nomerda Telegram bor. Agar siz musofirchilik bo'lsangiz, Telegramdan yozib buyurtma berishingiz ham mumkin. Lola fasoni, kreslo fasoni, kromka bularimiz ham narxi bir xil 850 ming so'mdan boshlanadi. Kraskalar Turkiyani parashkoyi qirilmaydigan yaxshi kraskali. Barcha mahsulotlarimiz inshaalloh garantiyasi beriladi va O'zbekiston bo'yicha bitta komplekt olsangiz ham manzilingizgacha bepulga yetkazib beramiz.